Assalomu alaykum, chorva ishqibozlari, YouTube ishqibozlari, bizo ishqibozlari. Hafta kuniga, xudo xohlasa, bugun shanba, 1-avgust, xudo xohlasa. Toshkent viloyati, Qibray tumani, Chinobod gilambazani shundan orqa tomonidan, xudo xohlasa, video съёмка larimizni olib boryapmiz. Obuna bo'lmaganlar obuna bo'lib qo'yasizlar, xudo xohlasa. 97 kodi bilan 715 7008. 6 bosh buzoqlarimiz bor, o'rtoqlar. 72 million so'm bir joyga bo'lsa, xudo xohlasa, доставка larni o'zimizdan O'zbekiston bo'ylab qilib beramiz. Buqacha bunisi. Bunisi buqacha. Bu ikkitasi urg'ochi. Olib bir joyga tashab qo'yib, xudo xohlasa, zo'r sigir qilib, sababini qilib, buqalarni katta qilib, zotga qo'shib, deydigan ko'kalarimizga mana tani joni sog', yeyish ichishi, sut ishlari muammo yo'q hech qanaqa. Burchak turgan urg'ochisi 2,5 oylik, mana urg'ochisi ham 2,5 oylik. Bu erkagi 25 kunlik, bu ham 25 kunlik, bu ham 25 kunlik, bu ham. To'rtta 25 kunlik, ikkita 2,5 oylik. Yana qaytaramiz. 97 kodi bilan 715 70 08. Xudo xohlasa, доставка larni O'zbekiston bo'ylab 12 million so'mdan. 12 million so'mdan hammasini bir joyga, xudo xohlasa. Доставка larni O'zbekiston bo'ylab qilib beramiz. Donalab bo'lsa, o'rtoqlar, donalab. Bu buqachamiz 13 million so'm, 47 92. Mana turishlari. Haqiqiy golland bo'laman degan. Xo'p, bu buqachamiz 12 million so'm. Bu urg'ochimiz ham 12 million so'm. Bunimiz ham 12 million so'm. Bu bo'lsa 14 million so'm, 2,5 oyligimiz. 2,5 oyligimiz 14 million so'm. Mana burchakdagi ola chiporimiz ham 14 million so'm. Yur. Mana o'rtoqlar. Oq so'ska oq yelim bo'ladi, mahallada guli bo'ladi deydigan akalarimga mana. Ikkalovi bir joyga keldi. Bir joyga bo'lsa 14 million so'mdan 28 million so'm доставка sini O'zbekiston bo'ylab qilib beramiz. 2,5 oyligini. Ikkitasini. Eshitinglar, mana ikkita 2,5 oylik. Bir donasini bo'lsa ham 14 million so'mga yetkazib yuboramiz, xudo xohlasa, o'rtoqlar. 47 80 necha ekan? Ha, 47 88 ekan. Urg'ochimiz mana, quloq raqami. Bu 12 million so'm. Доставка sini O'zbekiston bo'ylab qilib beramiz. 47 87 quloq raqami. Xo'p, yana bitta 47 87 imiz bor. Bunimizni oqi ko'proq, oqi ko'proq desanglar tushunib olamiz. Xudo xohlasa, buni ham 12 million so'm доставка sini O'zbekiston bo'ylab qilib beramiz. Tani joni sog', hech qanaqa muammo yo'q, xudo xohlasa. Buqachamiz 13 million so'm. Buni aytdik. Narigi buqachamiz ham 12 million so'm, xudo xohlasa. Qora buqachamiz bunisi mana. Oborasiz, ko'rasiz, tani joni sog', yeb ichishini ko'rib, pulni keyin shopirdan sanab beraverasiz. 1 million so'm заклад berasiz. Qolganini buzoq uyingizga boradi, tushadi, ko'rasiz. Keyin pul sanab berasiz, xudo xohlasa. 97 kodi bilan 715 70 08. Mana o'rtoqlar. Obuna bo'lmaganlar obuna bo'lib qo'yasizlar, xudo xohlasa. Mana shu o'zimizni kanalimiz bo'ladi, xudo xohlasa. Kanalimiz rivojiga hissanglar qo'shganingizdan oldindan rahmat hammanglarga, xudo xohlasa. Mana shunaqa tani joni sog', sifati baland, jaydar emas, haqiqiy ani o'zimizni yaxshi katta katta fermalardan chiqqan buzoqlarni chiqarish bizga nasib qilsin, xudo xohlasa. Sizlarga bo'lsa maza qilib tomosha qilish nasib qilsin. Yana qaytaramiz, 97 kodi bilan 715 70 08. Buzoqlarimiz, xudo xohlasa, to'xtash yo'q. G'unajin deysizlarmi, xudo xohlasa, bo'g'ozlar hammasidan chiqarib boraveramiz, o'rtoqlar. Mana sutdan chiqqani kerak, men eplolmayapman deydigan akalarimga mana shu ikkalovini tavsiya qilamiz. Mana oq so'ska, oq yelin. Mana shu ikkalasini tavsiya qilamiz, chunki bular sutdan chiqib bo'ldi. Ya sigirim tug'di, xudo xohlasa, egizak qilib katta qilib bir navaramga bir to'yini qilay deydigan akalarimizga bo'lsa, mana qo'shib qo'yasizlar, xudo xohlasa. To'rtta bor qo'shadigan yilidan mana. Hammasini narx navolarni tanishtirib o'tdik, o'rtoqlar. Xudo xohlasa, keyingi videoda ko'rishgunimizcha. Yana qaytarib o'tamiz. 97 kodi bilan 715 70 08. Joninglar sog' bo'lsin, xudo xohlasa 24 soat aloqadamiz sizlar uchun. Sog' bo'lasizlar. Keyingi videoda ko'rishguncha sog' salomat bo'linglar.